Narxiga kelsak, eng kichkinasi ручной 300 ming so'm, o'rtanchasi 400 ming so'm va kattasi 500 ming so'm. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Hamma kutgan nautikalar yana keldi. Sifatiga keladigan bo'lsak, har doimgidek a'lo darajada, ya'ni biza to'g'ridan to'g'ri fabrika va zavodlarga chiqib, tiktirtirib, yaxshilab olib keldik sizlar uchun. Ko'rsanglar bo'ladi, mana zavodiga tashrif buyurganmiz. Hammasini ko'rsata olmaymiz. Xudo xohlasa, sifati zo'r. Operator, keling. Anaqa сочный сочный ranglarda kelgan. Телескопический ruchkasi 360 gradus. Hammaga yoqadigan расширения si, kerakli kitida yo'g'i. Anaqa кодовый замок lari bor. Все международный соглашение ga to'g'ri keladigani. Albatta, mana joylari ikkita tishli, ichi. Bitta joyi parda, bitta joyi ремень. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Juda baquvvat, uncha munchaga sinmaydigan. O'rtancha размер. Xuddi o'sha hamma narsasi bir xil. 18 25 kilo oladi. Ko'rsanglar bo'ladi. Bundan ham albatta расширения si bor. Mana. Uncha muncha sig'ib ketadi. Mana ko'rsa ham bo'ladi. O'g'il. Ichini ko'rsanglar bo'ladi. Kop katta, bitta odam buklab solsa ham bo'ladi qo'pol qilganda. 28 35 kilo oladi. Kimga shunaqa chemodanlar kerak bo'lsa, Chemodan Light do'konlaridan xarid qilsanglar bo'ladi.